Uzatiladigan qizini hamma narsaga tayyor qilib tarbiyalaydi, go'yoki katta jang maydoniga jo'natyapti. U ovqat pishirishni bilishi kerak, kir yuvishni bilishi kerak, erga mulozamat qilishni bilishi kerak, qaynonani ko'nglini topishni bilishi kerak, qo'ldan ish kelishi kerak, hunarlari bo'lishi kerak deb turib, shunaqangi bir qarashlarimiz borda, shunaqa qilib tayyorlaymizda. Bu qizlarni asabini tugatib tayyorlaymiz aslida oilagada. U yerda baxtli bo'lish uchun emas, u jang maydoniga borayotgandek his qilib boradi va oila haqidagi tasavvurlar ko'proq negativ. Endi uyda yashayotgan o'g'ilni oilaga hech kim tayyorlamaydi. Go'yoki tashqaridan tayyor kelin keladiyu, shundoq oilani mas'uliyatini bo'yniga oladiyu, buni 25 yil katta qilgan o'g'lini ham qo'shib, yetaklab tortib ketadi. Shunaqa qarashlar bor. Juda Aksincha, ko'p stereotiplarni bunaqa. singdirib qo'yishayotgandek Aslida erkaklarga. Aslida erkakni oilaga tayyorlash kerak, erkakni ko'proq tayyorlash kerak, o'g'il bolani ongiga singdirish kerak: o'g'il, san o'g'il farzandsan, san erkaksan, san ertaga birovni bolasini eshigimizga olib kelamiz, sani er degan noming bo'ladi, san bu vazifani bajarishing kerak, sani bo'yningda